Assalomu alaykum, ismim Husnat To'rayev. Blogerlar uchun YouTube'dagi eng foydali bo'lgan va meni 2021 yildagi birinchi videomga xush kelibsizlar. Do'stlarim, bugun sizlar bilan kanalning muhim nastroykalari, kerakli sozlamalari haqida gaplashamiz. Men sizlarga hammasini amalda ko'rsatib beraman. Qanday qilib kanalni tegini to'g'ri yozish? Ha do'stlarim, kanalda ham teg bo'ladi. Kanalni tegini to'g'ri yozish, opisaniyasini to'g'ri yozish, hozir ko'rmayotdim yo'q, mana qa ijtimoiy tarmoqlar emblemasini bannerga chiqarib qo'yish, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarni kanalingizga ulash. Abizanalarga chiqarish o'sha narsalarni, kanalingizning logotipini qo'yish, logotipini o'sha har bitta videosiga chiqarib qo'yish. Bular hammasi to'g'risida video davomida gaplashamiz. Sizlarga men 3ta versiyada ko'rsataman, ya'ni amalda detalni ko'rsatib beraman. Qaytgancha shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, bundan keyingi videolarim men o'zi mana bloknotga yozganman. 50ta videoga plan qo'yganman, endi ko'rmayotdim yo'qmi? 50ta video 3 oy davomida sizlarga mana shu 50ta eng foydali bo'lgan videolarni tanlab oldim. Ushalarni sizlarga chiroyli, yaxshi tushunarli qilib tushuntirishga harakat qilaman. Buning uchun masalaga detalni har bitta narsani tushuntirishim uchun biroz vaqt kerak bo'ladi. O'shaning uchun bundan buyon mani videolarim oldingida 5, 6, 7 daqiqa emas, 10, 15, 20 daqiqadan bo'ladi. O'shaning uchun obязательно внимательно videolarimni yaxshilab ko'rib, amalda qo'llab, kanalingizni rivojlantirish mumkin bo'ladi. Hozir sizlarga 3ta variantda kanal nastroyka qilishni o'rgataman. O'rgataman emas, aniqroq ko'rsataman, endi ko'pchilik biladi. Lekin ishoning ko'p narsani mana bilmas ekanman, keyin o'rganib oldim. Shu narsalarni sizlarga o'rgatmoqchiman. Birinchi telefon orqali ko'rsataman oddiy nastroykalarni. Keyin более сложныйroq, ya'ni qiyinroq bo'lgan mana shu ijtimoiy tarmoqlarni bannerga ulab qo'yish, opisaniyalarga ijtimoiy tarmoqlarni chiqarib qo'yishlarni kompyuter orqali qilib ko'rsataman. Bu faqat kompyuter orqali qilinar ekan va keyin kompyuteri yo'q blogerlar uchun telefonda kompyuterni versiyaga kirib, ya'ni youtube.com saytiga kirib telefon orqali kompyuterda qilinadigan nastroykalarni ham ko'rsataman. O'shaning uchun video biroz cho'ziladi. Obязательно diqqat bilan ko'ringlar va o'zingizlarni kanalingizdagi kamchiliklarni to'g'irlab olinglar. Demak, hozir telefonning varianti orqali kanal sozlashni birgalikda o'rganamiz. Demak, telefonning variantida davom ettiramiz. YouTube'ga kiramiz, oddiy YouTube'ga, o'zimizning har doimgidek qadrdon bo'lgan YouTube'ga. Men bitta videolarimda kanal olishni o'rgatganman. Aynan o'sha kanal hozir birgalikda nastroyka qilamiz telefon orqali. Demak, tepadan o'ng tarafda emblemamizga bosamiz. Moy kanal tipdi birinchisi, mana moy kanalga kiramiz. O'zi chiqarib qo'yibdi hozir izmenich управление управлять видео. Bu kanalda video yo'q bo'lgani uchun men управлять videoga kirmayman, izmenichga kiraman. Siz izmenichga kirasiz. Mana bu mana birinchi turgan qalamchani bossangiz, videoni, ya'ni kanalingizni nomini o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Mana blogerlik darslari deb qo'yganman. Blogerlik maktabi deb qo'yamiz bu safar. Maktabi. Okeyni bosamiz. Demak, nomi o'zgardi. Keyingisi qalamchada bu opisaniya. Mana bu opisaniyani yozsangiz, o kanal degan joyda chiqib turadi. Misol uchun hozir mana yozamiz. Dushkin nasmini yozib qo'ysam, prosta sizlarga tezroq ko'rsatish uchun okey deb yozdik. Misol. Endi pastdagi mana bu uchib yoqiladigan yozib ketishga emas. Nuqtalarga e'tibor bersanglar. Birinchisi Не показывается информация о моих подписках. Ya'ni agar siz buni o'chirib qo'ysangiz, siz qaysi kanallarga obuna bo'lganingiz, obunachilaringizga bo yoki boshqa insonlarga ko'rinib turadi. Agar yoqib qo'ysangiz, mana bunday qilib, kimga obuna bo'lganingiz ko'rinmay turadi. Keyingisi не показывается информация о сохранённых плейлистах. Siz qandaydir playlist sozlavat qilib, saqlanib qo'ygan bo'lsangiz, bu ham xuddi shunaqa. Agar o'chirsangiz, hamma ko'radi qanaqa playlistlar borligini. Yoqib qo'ysangiz hech kim ko'ra olmaydi. Telefondan faqat shu nastroykani qilsa bo'ladi. Va yana mana men bitta ko'rib turibsizlar, barmoq bilan bosib turibman. Ammo buni bossak rasm o'zgaradi. Bu yerdan misol rasm o'zingiz foto qilsangiz bo'ladi, xohlasangiz zagruzit qilib turib, men bitta o'zingizlar avatarkalarni qo'ysanglar bo'ladi. Endi buni orqasidagi turgan mana bu bannerni telefon orqali qo'yishni iloji yo'q. Afsuski, faqat kompyuterdan yoki telefon orqali kompyuterning variantdan qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Demak, orqaga qaytamiz. Mana bu главный страницамиз bo'lsa, mana video, menda video yo'q, playlist ham yo'q, ha bor ekan. Kanali, ya'ni men podpiska qilgan kanallar, men boya bekitib qo'yganman, shuncha hech kim ko'ra olmaydi, ammo eng oxirida O kanal deb qo'yibdi. Shu razdilga o'tamiz, mana boya har xil harfni yozib tashadimi? Mana shu narsalar mana shu yerga chiqib turadi. Ko'pchilik mendan so'raydi, mana shu yerga qanaqa qilib ijtimoiy tarmoqlarimni ulab qo'ysam bo'ladi deb. Hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib bo'lib turishini. O'zim asosiy kanalimdan ko'rsataman.
Moy kanalga kiramiz. Menda bu yerda o'sha avatarka bor, banner bor. O kanaliga kirsak, men ko'rib turibsizlar, Telegram, Instagram, Odnoklassniki, Facebook. To'g'risman Instagramga bossam, masalan boshqa kimdir meni kanalga kirib Instagramga bitta bossa ustiga ancha yozuvni. Сразу mana stranichkamga o'tib ketadi. Mana mana stranichkamga o'tib ketdi. Bu narsani qanday qilishni hozir sizlarga endi kompyuter orqali ko'rsataman. Keyin kompyuter yo'q insonlar uchun bu yerda bo'ldim. Telefonda kompyuterni versiyadan ko'rsataman. Telefonda asosan sozlamalar shu. Telefonda boshqa unaqa сложный sozlamalar qilib bo'lmaydi. Faqat avatarkani o'zgartirasiz. Hozir aytgandek, podpiskalaringizni men bilan qilishingiz mumkin. Yo'q, boshqa hech narsa qilib bo'lmaydi. Afsuski. Hozirgi siz ko'rgan nastroykalar to'g'ri ko'pchilik bilishi mumkin, oddiy narsa-yu deyishlaringiz ham mumkin, lekin buni bilmaydigan insonlar ham bor. O'shular uchun men ko'rsatib berdim. Endi kompyuterni versiya orqali yana ham qiyinroq bo'lgan nastroykalarni, yana ham eng kerakli bo'lgan nastroykalarni sizlarga kompyuterni versiya orqali ko'rsataman. Mana endi kompyuter versiya orqali sizlarga ko'rsataman. Demak, Google ga kiramiz, YouTube ga kiramiz. YouTube ga kirgandan keyin demak, mana bu yerda tepada o'zimizni kanalimiz Moy kanal degan joyga kiramiz. Sizning asosiy oynangiz chiqadi, bitta teaser boshlanadi sizga. Buni qo'shni ham hozir ko'rsataman. Asosiy nastroykalarga o'tamiz, demak, mana bu banner hisoblanadi. Bannerni ko'pchilik qo'ya olmaydi nimagadir. Buni faqat kompyuter versiyadan qo'ysa bo'ladi. O'tgan safar aytganman videoyimda. Mana bunaqa ijtimoiy tarmoqlarimizni ham zakrepit qilib qo'yish, mana bunaqa teaser qo'yish, premyera qilish hammasini hozir mana shu yerda ko'rsataman sizlarga. Bular nimaga kerak? Misol uchun kimdir kirib sizning Instagramingizga o'tmoqchi bo'lsa, mana shu ustiga bitta bosadi. Shu sirasi Instagram sahifangizga o'tib ketadi. Misol mana Instagram sahifamni ulab qo'yganman. Demak, buni qanday qiladi? Umuman hamma nastroykalarni hozir ko'rsataman. Demak, nastroy with kanal degan joyga kiramiz. Mana shu yerdan hamma nastroykalar qilinadi. Logotip qo'yiladi, avatarga qo'yasiz, banner qo'yasiz, teaser, premyera hammasi mana shundan qo'yiladi. Mana bu oyna ochilgandan keyin with stranitsa obzor. Birinchisiga o'tamiz. Mana bu ikkita video qo'yish imkoniyatini beradi YouTube sizga. Birinchisini o'qiymiz. Trailer для зрителей, которые ещё не подписались на канал. To'y sizning kanalingizga har obuna bo'lmagan, birinchi marta kanalingizga kirgan inson mana shu videoni ko'radi. To'y mana shu yoqqan qaysi videoni qo'ysanglar, xolisanglar o'sha salomlashuv videoni qo'yasizlarmi yoki eng yaxshi prosmotr yig'ayotgan videoni qo'yasizlarmi? Obuna bo'lmaganlar uchun mana bu video qo'yiladi. Kanalingizga obuna bo'lganlar uchun boshqatdan sizning kanalingizga kirgan paytda birinchi bob mana bu video chiqadi. Bu videoni obязательно qo'yish kerak. Ham bitta действие degan joy bor. Shuni bitta bossanglar, mana изменить видео, xolisanglar удалить видео qilsanglar bo'ladi. Keyingisi ham xuddi shunaqa 3 nuqtaga kelamiz. Изменить видео, удалить видео. Mana shuna qilib botga qo'ysanglar bo'ladi. Pastroqqa tushamiz. Demak, botdan playlistlar qilingan. Botdan xuddi shunaqa действие qilib turib, удалить раздел qilsanglar bo'ladi yoki добавить раздел qilsanglar bo'ladi. Mana mana bitta добавить раздел degan joyda. Добавить раздел qilsanglar o'zingizlar mana bittan playlistdan olsanglar bo'ladi. O'zingizlar xohlagan bitta videolarni tanlab olsanglar bo'ladi. Mana bu yerga playlistdan qo'yganingizdan keyin ham asosiy joylar kanalingizdan oynasida mana playlist chiqib turadi. Demak, keyingisiga o'tamiz. Bu yerda menimcha tushunarli bo'ldi. Keyingisiga o'tamiz. Keyingi bo'limimiz branding, ya'ni sizning brand, o'zingizning brandingiz, shaxsiy brandingiz. Bu birinchi avatarka. Mana shu kanalda mana rasmi xolosanglar mana bu yerdan o'zgartirsanglar bo'ladi-yu, mana bu yerda hammasi ko'rinib turibdi. Изменить ga bossanglar, o'zingizlar kompyuterda ishlab joylashtirib, qaysi papkaga joylashtirgan bo'lsanglar, o'sha tilni tanlab, bitta rasmni tanlab, открыть ni bossanglar, o'sha rasmga chiqadi. O'sha rasm chiqadi, mana bu yerga tanlab qo'yasizlar. Undan keyingisi banner, o'sha asosiy narsa banner. Mana bu narsa, mana Xushnot To'rayev shaxsiy vlog deb qo'yganman. Bannerga qanaqa rasm ketadi, qanaqa pikselda bo'lishi kerak, mana yozib qo'yibdi. 2048 ga 1152 piksel bo'lishi kerak. Endi bannerni qo'yganingizdan keyin mana qanaqa ko'rinishdaligini sizga mana hozir kattalashtirib beraman, ko'rsatadi. Kompyuterda yoki televizorda mana qarangda bo'l, kattalikda ko'rsatadi. Noutbukda mana qanaqa ko'rsatadi va telefonda mana mana qanaqa ko'rsatadi. Demak,
Bunu bannerni yasash uchun agar banner yasashni bilmaydigan bo'lsanglar, banner yasaydigan bo'lmaga murojaat qilinglar. Agar ja unga imkonchilik bo'lsa, men buni copyright qolasizlar, omna qilib. O'sha copyright qilamiz-da, hamda qo'shimcha oyna ochib, Nextdan qidiramiz. Xo'sh, banner deb turib, boyiga o'lchamni qo'ysak, bitta qo'yib qo'ysak, mana sizga bir nechta rasmlarni chiqarib beradi, mashhurdan tanlab, keyin o'zingiz PixArt yoki Canva yoki InShotda xohlagan o'zingiz bitta programmalarda ismingizni mana yozib, banner qilsanglar bo'ladi. Mana bu bannerlar. Xohlasanglar mana shunaqa yasasanglar bo'ladi. Endi qiynalib qolsanglar demandek. Demak, bannerni ko'rsatdim. Keyingisi logotip, yangi, ya'ni kanalingizning logosi. Mana bitta kanalning tagida chiqib turadigan logo. Buni ham rasm tanlashda izmenitsga bosasiz. Mashhitdan o'zingiz ishlagan rasmingizni topib, открыть ni bossangiz, o'zi mashhitga qo'yiladi. Hozir menda hammasi qo'yilgan. Agar sizlarda qo'yilmagan bo'lsa, bu yerda hech narsa bo'lmaydi. Keyin mana bu yerda yozadi, когда будет показывать логотип. То есть, логотипni qachon ko'rsatish kerak degan so'rov berilmoqda. Birinchisi в конце видео, видеоның oxirida chiqadi. В заданный момент, agar men buni belgilasanglar, u yozgan sekundingizda chiqib turadi. Uchinchisi na protяжении всего видео, ya'ni mana shuni tanlab qo'yinglar, chunki video davomida har doim chiqib turadi. Ya'ni, misol uchun mana bu videom hozir qo'yib ko'rsataman. Uchun qo'yayotgan video. Mana chiqib turibdi mana logotipim. To есть, obunachi buni o'qiganda podpisatsiya chiqadi. Ahmet o'tkazsanglar turadi, Ahmet o'tkazgan bo'lsanglar turadi. Xo'sh, keyingi bo'limga o'tamiz. Основная информация. Mana bu eng asosiy so'zlama, ya'ni kanal nomi, o'tirib turib xohlagan bitta emas, ism familiyam yozganman, kimdir xohlagan o'zini nima deydi, kanal nomini yozsa bo'ladi. Keyingisi описание, ya'ni kanalingiz haqida ma'lumot. Kanalingiz haqida ma'lumot. Nima haqida hammasini yozsanglar bo'ladi, lekin bu yerga silka bermaysizlar, silkani faqat pastroqda bo'ladi, hozir ko'rsataman. Undan keyingisi agar xohlasanglar, perevod qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Men turkchaga qilib qo'yganman, to'g'risi o'zbekchaga, men ham turkchani tanlab qo'yganman. Keyingisi URL kanali, ya'ni sizning silkangiz. Kanalingizning silkasi copyright chiqib turib, bemalol boshqalarga tarqatsanglar bo'ladi. Mana shu silkani bossa, sizning kanalingizga kirib ketadi. Bundan keyingisi mana o'zi yozib qo'yibdi, oldin bu yo'q edi. Silki, ya'ni sizning ijtimoiy tarmoqlarga silkalar. Men uni joylashtirib chiqqanman. Mana bossanglar tanlanadi bitta har bitta narsa. Misol uchun hozir yana bitta qo'shib ko'rsam, bitta dabavit silki degan joyi bor. Dabavit qilamiz. Misol uchun hozir yana bir marta ko'rsam, o'sha Telegramni yozamiz. Telegram. Telegram yozdik. Bu ijtimoiy tarmoqning nomi. Xohlasanglar Instagram, Facebook, mana ko'rib turibsizlar o'zingizlar. Endi URLni yozaman. Telegram qanaqa topiladi? t.me keyin обязательно drop. Mana bu drop. Sayoqcha, keyin kichikcha o'zimni profilimga yo'llanma. Ushnud 91. Bo'ldi, tayyor. Noqsak saqlanchi bo'ladi. Ya'ni mana bu narsalar mana o'sha joyida saqlanib qilingan uchun chiqib turibdi. To'g'ri, hozir bitta hozir kompyuterimda Telegram yo'q. Telegramdan bossam, to'g'ri mana sahifamga o'tkazib yuboradi. Instagramga mana Odnoklassnikimni ham qo'yganman. Odnoklassnikimga bossam, to'g'ri mana Odnoklassnik sahifamga o'tib ketadi. Mana mana shu joydan qilinadi bo'yi bu nastroykalar. Bo'yi ko'rib oldinglar. Mana bu yerga kirdim. Nastroyka vid kanaliga kirdim. Mana birinchisini to'g'riladik, brendingni to'g'riladik, keyin asosiy informatsiyani to'g'rilamoqdamiz. Tok buni o'chiraman, kerak yo'q. Telegram menda o'sha bor. Dabav silkini bosib, qo'shib ketasiz. Xohlagancha qo'shsanglar bo'ladi, faqat pastroqga tushamiz. Silkina banner, ya'ni bannerga o'sha silkalarni chiqib turishi. Maksimum 5 tagacha silka chiqib turadi xolos. Xolosanglar 2 ta, xolosanglar 3 ta, xolosanglar 4 ta va maksimum 5 tagacha silka turadi. Yana bir marta ko'rsataman, mana bu bannerda mana shu joyda chiqib turadi. Undan keyingisi xolosanglar elektron pochta kirgizib qo'ysanglar bo'ladi. Asosiy so'zlamalar mana shulardan iborat. Mana shu narsa hammasini to'liq chiqinglar. YouTube sizlarning kanalingizni yaxshi ko'rib qoladi va YouTube sizlarning kanalingizni ko'proq aylantirishni boshlaydi. Bundan keyingi upravlenie video, bu odinli video qilaman, oz bo'lmasam juda ham cho'zilib ketadi videoyim.
asosiy telefondan, kompyuterdan qilinadigan nastroykalar, sozlamalar mana shulardan iborat. Mana bu narsa telefoningizda chiqmasligi mumkin, lekin telefoningizni O kanal degan joyida chiqib turadi. Ya'ni mana bunaqa bo'lib chiqib turadi mana. Telefoningizda mana bu narsa chiqib turadi. Bu telefonni variantdan ko'rsatdim. Menimcha kompyuterni versiya orqali ko'rsatganimda juda ham ko'p odam ko'p narsa o'rganib oldi shekilli, chunki men o'zim ham shu paytda o'rganib olganman. Endi esa kompyuteri yo'q blogerlarga spetsialni telefon orqali kompyuterni versiyaga kirib, xuddi hozirgi qilgan nastroykalarimizni telefon orqali qilishni ham ko'rsatib o'taman. Endi kompyuter yo'q blogerlar uchun telefondan turib kompyuterni versiyada ko'rsatishni davom ettiraman. Buning uchun Google Chrome'ga kirasiz. Google Chrome kiramiz. YouTube, mana o'zi chiqdi youtube.com bosamiz. Sirazu YouTube'ni saytiga olib kiradi. Mana ko'rdinglar, bu kompyuterni versiya hisoblanadi. Endi sal qiyinroq bo'ladi bunda. Ikkita barmoqda bosib, olib borguncha xuddi boyga kompyuterdagi nastroykalarni mana shu telefon orqali qilsa ham bo'ladi. Nastroy divit kanaliga kiramiz. Keyin sizga mana taklif chiqaradi. Tvorskiy usulda davom ettirasanmi yoki saytdami? Agar Tvorskiy usulda ustanovitni bossangiz, sizda o'z ustanovka bo'lgan, sizni Tvorskiy studiyaga o'tkazib yuboradi. Shuning uchun продолжить на сайтini bosamiz. Bo'lmasa boyagi nastroykalarni qilib bo'lmaydi. Продолжить на сайте. Mana boya kompyuterda chiqqan oynalar ham bu yerda chiqdi. Xuddi boyagi narsalar. Chetroq qotamiz, ketdi, dabavit qilasiz. Tanlaysiz videoni. Mana hozircha bitta video bor, o'shaning uchun boshqa video tanla olmayman. Sizlarda bir nechta videolar bo'lsa, tanlashingiz mumkin bo'ladi. X ni bosib chiqamiz. Keyingisi ham, keyingi razilga yana kattalashtirib o'tamiz. Rekomendovanie video для подписчиков. Xuddi boyagi narsa. Obunachilaringiz uchun har doim ko'rsatib turgan video bunga ham davobini bosasiz va xohlagan videoyingizni qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Keyingisi razdellar bootcamp dabavit razdeli bosib, ambitga playlistlarni qo'yib chiqsangiz bo'ladi. Bu birinchi bo'lim edi, vid strandsi. Ikkinchi brendingga o'tamiz. Xuddi kompyuterda ham. Menda mana logotip ham yo'q, banner ham yo'q. Mana telefondan qo'yishingiz mumkin. Zagruzitni bossangiz Amitdan выбрать фото deydi bu toza qizim rasmlari. Bitta rasmni tanlab, mana shu yerga rasm qo'ysangiz bo'ladi. Bannerga ham xuddi shunaqa telefondan turib bannerni yasab olib, загрузить qilsangiz, banner qo'ysangiz bo'ladi. Keyingisi bu yerda ham qaranglar, menda logotip yo'q, ya'ni shu chiqib turadigan videom davomida chiqib turadigan logotipim yo'q. Bunda ham загрузить qilsangiz, xohlagan bitta rasmni tanlab, logotip qilib qo'ysangiz bo'ladi. To'g'ri, xuddi bo'yiga kompyuterdagi narsalarni botdan ham qilsangiz bo'ladi. Teparoqqa chiqib, asnandva informatsiyaga kiramiz. Anglisiga yozib qo'yganman, bu mana kanal nomi. Qalamchani bossangiz o'zgartirsangiz bo'ladi kanal nomini. Xushnut deb. Familiyam. Mana bu kichraytiramiz. Mana bu yerda endi kanal haqida opisani yozsangiz bo'ladi. Keyin mana bu yerda ham kanalimning silkasi turibdi. Kopir qilsangiz bo'ladi. Undan keyin ham mana добавить ссылку. Добавить ссылку boya ko'rsatgandim, yana ko'rsataman. Mana shu yerga yozamiz, demak. Telegram bu yerga yozamiz. t.me kuchukcha t.me'dan keyin drop qolib ketdi. Drop kuchukcha xushnud 91. To'g'ri, mana shunaqa saqlanib qilingan. Mana bu yerda joy tashlab ketdi. Joy tashlash kerak emas. Agar joy tashlasangiz, mana shunaqa qizil yozuv bilan chiqadi, noto'g'ri qilding deb. Mana bo'ldi Telegram'ni men hozir saqlandim. Tepada o'ng tarafda opublikovatni bitta bossam, bo'ldi, tayyor bo'ldi. Menda Telegram chiqib turadi endi. Boyagi nastroyka bu ham 1 2 3 4 5 ta tanlashingiz mumkin. Keyingisi mana bu yerga elektron pochta qo'ysangiz bo'ladi. To'g'ri, bu telefondan kompyuterni variantga kirish. Xuddi shunaqa nastroykalar qilasiz. Endi men kanalimga o'tib ko'raman hozir. Moy kanalni bosaman. Mana meni kanalim, telefonni variant o'tkazib yubordi bu. O kanal degan joyga kiramiz. Menda Telegram chiqib turish kerak. Mana Telegramim chiqdi. Aziz obunachilarim va meni birinchi marta ko'rib turgan insonlar, qo'limdan kelgancha detallarni har bittasini chotki qilib tushuntirib berishga harakat qildim. Qo'limdan kelgancha. O'ylaymanki, tushunib oldinglar. Sizlarga bitta narsa aytib o'tmoqchiman, aziz do'stlarim, blogerlar.
Hozir sizlarga ko'rsatgan nastroykalarim juda ham muhim hisoblanadi. Chunki YouTube ham mamlaka chiroyli qilib ko'rmoqdimmi yo'q bilmadim. Chiroyli qilib avatarkalarni qo'yish, ijtimoiy tarmoqlarni zakrepit qilib qo'yish, opisaniyalarini, teglarni to'g'ri yozgan kanal, ya'ni o'sha nastroykalarni to'g'ri qilgan kanalni YouTube o'zi qo'pol qilib aytganda sevib qoladi va o'sha videolaringizni, kanalingizni ko'proq, tezroq aylantirishni boshladi. Chunki hozir YouTube faqat sifatga e'tibor bermoqda, videoga ham e'tibor beradi, lekin ko'proq sifatli videolarni ko'proq aylantiradi. Shu sababli hozir sizga bergan bilimlarimdan foydalanib, kanalingizdagi kamchiliklarni to'g'irlab olinglar va kanalingizni rivojlantirishni davom ettiringlar. Bundan keyingi videoyim bundan-da muhimroq bo'lgan videoni kanalga to'g'ri yuklash to'g'risida bo'ladi. Siz aytishingiz mumkin, nimasi qiyin, shuni kirding, zagruz qilding, yo'q o'rtoqlar, bunaqa emas. Uni ham juda ham ko'p sir-sinoatlari bor. O'shanga qarab YouTube sizni kanalingizni rivojlantirib, aynan o'sha videoingizni ko'proq aylantirishni boshlaydi, ya'ni rekomendatsiyaga chiqishni boshlaydi. Obligatsiyani keyingi videoga ham o'tkazib yubormanglar. Inshaalloh tez orada ko'rishamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.